Mana hozir savdosi bo'lyapti mana qo'zini. Bering. Bering. 7000. Yo'q, 7000. 20 ming bo'lsa sotaman. 7000 dollar. Mana qarang. 20 ming bo'lsa sotaman. Bo'lmasa olib qolaman o'zim, buni seleksiya qilaman. Biz qilmaymiz ham, aka. Biz ham bundoq qo'zi qilib, qo'chqor qilib boqaylik buni buldozer bolasini. Najmullo. Bering. Yo'q. 20 ming bo'lsa sotaman. Ko'zimga qarab turgan. Nasrullo Bering. aka, qo'shing ozgina, qo'shing. Vaqt o'tib ketdi-da. Vaqt o'tib ketdi. Qo'shib turib sразу so'radim lekin. Yana ozgina qo'shing, beradilar. Yo'q. Bering, tamom. Najmullo, yo'q, bermayman to'g'risi. 8000 bo'lsa berasizmi, Yo'q, aka? 8000 ga. Ha, bering bo'pti, aka. 20 ming bo'lsa sotaman. Tumshuq qarasangchi, bolangizni o'zi. Bizni sotmaylik, buni qo'chqor qilaylik. Mashalloh. Gap yo'q lekin горбоносом мощный. Bering, aka. O'sha onasi qaysi buni? Duo qilamiz, aka, sizga. Hali ham duo qilamiz. Qarang, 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 qarang. O'rgatilgan billah, turib berish. Yo'q, 8000. Mashalloh. Yo'q, siz bo'lgan berarmiz shunaqa. Savol qisqa va to'g'ri savol. Siz bo'lgan uchun 10 ming beramiz. Berardi, aka. 8 ming beramiz shuni. Yo'q, siz bering. Yo'q, 20 ming bo'lsa sotaman, bo'lmasa sotmayman. Jamoa uchun qanchaga berasiz bo'pti? 20. Jamoa uchun pachkaga beringlar. Bering, o'zingiz jamoaga bo'lsin mayli. Pochkaga bo'lmaydi. Bering, tamom, aka. Najmullo, pochkaga ham bo'lmaydi to'g'risi. Nega? Yo'q, buni sotish. Hozir zo'rg'a turibdi. Qo'lni olib bir ikki marta siltang, hozir Ya, u qo'l siltasam. Aka, biz ham qo'li zo'rg'a turibdi. Biz ham qo'li bunaqa puli ko'pini ko'rib ketgan. Yo'q, o'zing aytyapman, hozir zo'r turibsan. Ha. O'zing oyoqda. Brakini olayotganimda buni olmay brak. Bering, aka. Katta xato qilganman. Kichkina edi. Hozir videoga olishyapti, aka. Ya siz pachka bering, menimcha o'zlariga olib qo'yapti. Pochka deyinchi, Najmullo aka, siz ham. Pochkaga bermayman. Pochkaga bermayman. Najmullo, mana.